Olimjon To'xtanazarov deputat bo'lgan davrda tuman hokimi qarori bilan yer maydoniga ega bo'lgan. Rasmiy hujjatlarda bu yer intensiv bog' yaratish, ish o'rinlarini tashkil etish va yer samaradorligini oshirish sharti bilan berilgani yozilgan. Ammo fakt shuki, 5 yilga yaqin vaqt o'tgan. Intensiv bog' barpo qilinmagan. Birorta ham ish o'rni yaratilmagan. Agar majburiyat bajarilmagan bo'lsa, nega yer hanuzgacha qaytarilmadi? Agar niyat jiddiy bo'lgan bo'lsa, nega 5 yil davomida jimlik saqlanyapti? Yoki bu yer boshidanoq foydalanish uchun emas, shunchaki egallab turish uchun olinganmidi? Eng achinarlisi shuki, bugun aynan shu inson o'zini prezident blogeri deb atab, bu maqomni tez-tez ta'kidlaydi. Men prezident blogerlar adminiman. Prezident tomonidan vakolatlari berilgan blogerlarning bitta blogeriman. Nahotki prezident blogeri degan nom hamma narsaga ruxsat beradigan qalqonga aylangan bo'lsa, agar u prezident blogeri bo'lsa, nega prezident qarorlari va davlat siyosatiga zid chiqishlar qiladi? Prezidentga yaqinlik da'vo qilib, davlat qarorlariga qarshi chiqish bu qaysi mantiqqa sig'adi? Yoki prezident blogeri degan tushuncha qonun va javobgarlikdan ustunmi? Zangata tumanidagi mana bu tashlandiq, ya'ni qarovsiz qolgan yer masalasi bo'yicha biz bir necha oydan beri tanqidiy material berib kelyapmiz. Ammo lekin afsuski bunga nisbatan choralar ko'rinmayapti. Ko'rsalaring o'zing bilasizlar. Shuncha yerlar 2020-yildan beri qarovsiz turibdi. 2020-yildan beri qarovsiz turibdi. Ana shu masala bo'yicha asosan javob so'rashimiz kerak biz. Ammo xalq so'zi bilan aytganda, o'z uyining tomi teshik, birovnikini tanqid qilar deganday, o'ziga qarashli yerlar 2001-yildan buyon qarovsiz yotibdi. Bugun u boshqalarning yer masalasini tahlil qiladi, adolatsizlik haqida gapiradi, hokimlar va hukumat vakillarini keskin tanqid qiladi. Ammo o'z yeriga kelganda javobsiz savollar, bajarilmagan va'dalar. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, u bilan bir vaqtda yer olgan boshqa fuqarolar bugunga kelib bog' barpo qilgan, yerdan samarali foydalanyapti, hosil olyapti, ish o'rinlari yaratgan. Eng qizig'i, bu yerlar yonma-yon qo'shni uchastkalar. Shartlar bir xil, imkoniyat ham bir xil. Bu yer shaxsiy sovg'a emas, bu yer xalq resursi. Agar undan foydalanilmayotgan bo'lsa, demak kimdir xalq imkoniyatini band qilib turibdi. Biz da'vo qo'ymayapmiz. Biz ochiq javob talab qilyapmiz. Yer nima sababdan hozirgacha foydalanilmayapti? Shartnomadagi bandlar qachon bajariladi? Yoki yer qonun talabi asosida qaytariladimi? Aytish joizki, bloger fermer xo'jaligi yeriga oid masalalar 2025-yil yanvar oyida Chust tumanlar aro fuqarolik sudi tomonidan ko'rib chiqilgan. Ammo masala ochiqligicha qolib ketgan. Fermer va unga ijara asosida berilgan yer masalasi bo'yicha hech qanday choralar ko'rilmagan. Ishonchimiz komilki, bugungi kunda aynan shu sud idorasi tomonidan G'urumsaroy qishlog'idagi 16-sonli maktab stadioni bilan bog'liq muammo adolatli hal etiladi. Halollik kamera oldida emas, hujjatlarda va amalda isbotlanadi. Bizni kuzatib boring. Keyingi videolarda Olimjon To'xtanazarov tomonidan amaldagi qonun hujjatlari talablariga rioya etilmagani bilan bog'liq boshqa holatlarni aks ettiruvchi faktlarni ochib beramiz. Biz umid qilamizki, ushbu mana hozir chiqargan videomizdan keyin ham qanaqadir o'zgarishlar bo'lsa kerak.